Demek cennet bitmez. Mana endi cennetning nomlari. Birincisi Firdavs. O uyni burchagida iblis turibdi, shayton. Barmog'ini ishlab turibdi iblis. Ha, Ahmad, qutulib ketding ha. Erkak ayol bir yerda bo'lsa, birini avratiga ikkinchisini ko'zi tushmaydimi? Dedilar. Ulardan ba'zilari topuqlarigacha ter ichida bo'ladi, ba'zilari tizzalarigacha, ba'zilari bellarigacha, ba'zilari esa. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Em yetkiz olmayapti bizni boqsimi yo ishlasimi qiynalib ketdi. Akam kechalar sovqotib ketyapti. Iltimos yordam beringlar. Yeguligimiz ham yo'q. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durur salovatlar bo'lsin. Azizlar, bu qizimizni yaqinda biz video rolik qilib chiqargan edik. Hammanglar ko'rgansizlar. Bu qizimiz juda ham og'ir ahvolda. Shu akasini hamda onasini o'zi non sotib, avarada karaskalardan non tarqatib, shu onasini ham hamda akasini ham o'zi boqib, o'zi nima deydi, hamma narsani ulg'itib kelyapti inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin bu qizimizdan. O'tgangi safar ham yordam bergan edinglar. Alloh rozi bo'lsin aka-uka opa-singillardan. Juda ham xursand bo'lgan qizimiz, kiyimlar qilganmiz, mablag'ini topshirganmiz. Shu sahiy, ehson sevar opa-singillar, aka-ukalardan Alloh rozi bo'lsin. Juda ham og'ir holat. Bunga gapirishga ham to'lib ketyapman. Alloh uchun kechirib qo'yasizlar. Qizim, hozir nima kamchilik bo'lyapti sizlardan? Bizda yegulik yo'q. Ko'mir yetkaz, sovuq uyimiz sovqotib ketyapmiz. Uxlolmayapmiz ham kechalari. Akam sovqotib ketyapti. Iltimos, yordam beringlar. Qiynalib ketdik. Aka, ayam yetkizolmayapti bizni boqsimi yo ishlasimi qiynalib ketdi. Onasiga ham o'zi aytib o'tdik, o'zi yordam beradi, bozorga olib chiqib non sotadi, boshqa ishlar ham qilar ekan, biz endi uni aytmaymiz. Faqat akasini qaragani shu, hozir dori darmoqqa puli yo'q, yegulikka puli yo'q, kiyim kechagiga ham puli yo'q. Mana hozir biz videoda davomida ozgina bo'lsa ham qo'yib ketamiz inshaalloh. Alloh uchun shu videoni tarqatinglar, Alloh uchun. O'tgangi safar Sanjar bey birodarimiz bilan kelganmiz. Shu videoga ham bee'tibor bo'lmanglar, befarq bo'lmanglar. Alloh uchun tarqatinglar. Shu qizimizga, shu akasi bor, nogiron, shu akasiga ham befarq bo'lmanglar. Ma'lumot uchun telefon raqamlarini qo'yib ketamiz. Hammalardan Alloh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin. وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله قيامت كنه ده عدالت قصه hech kim jannatga kirmaydi. Adolat nima edi? Siz nimaga loyiq bo'lsangiz, shuni bersa adolat bo'ladi. 100 mingga yopib beradi mana tomni. Yopib berdi. 100 mingni berdingiz. Bu adolat bo'ldi. U haqqini oldi. Endi 10 ming qo'shib berdingiz. Bu fazilat. Mana shu uyda egasi sizga fazilat ko'rsatdi. Loyiq emas siz 10 mingga, siz 100 minglisiz. Lekin 10 mingni nima qildi? Jannatga Allohning fazli bilan kiramiz.
Ammo kirgandan keyin bandalarning dunyoda qilgan amallariga qarab turib darajasi belgilanar ekan demak. Dunyoda solih amallarni ko'proq qilganlarning jannatdagi darajasi o'z-o'zidan ma'lum bo'lyapti. Yuqoriroq bo'ladi. Amali ozroq bo'lganlar quyiroq bo'ladi, pastroq bo'ladi. Jannat so'zi lug'atda bog' ma'nosini bildiradi. Yana to'silgan degan so'zdan olingan. Jin so'zi ham birodarlar to'silgan degan so'zdan olingan. Siz bilan bizning ko'zimizdan to'silganligi uchun jin. Jinni yoki jinnilik ham mana shu ma'noda bo'ladi-da. Mana shu jinnilik degan vasfga ega bo'lib qolgan odam qalbi yaxshi bilan yomonni ajrata olmay qoladi. Shuning uchun jinni deyiladi. Qarang, jannat, jin, jinni degan so'z asl nima ekan? To'silgan degan so'z ekan. Mukofotlari jannat bo'lgan solih bandalar mana Alloh taolaning jannatiga kiradi. Jannat deb nomlanishi unga kirgan kishilarni daraxtlar to'sib turgani yoki u joyda beriladigan mukofotlar to unga kirguncha to'silgani uchundir ham deyiladi. Mana endi matnda jannat deyildi. Ya'ni jannatlar dedi. Demak jannat bitta emas. Mana endi jannatning nomlari. Birinchisi Firdavs. Bog'u bo'ston ma'nosida. Astagfirullah. Innal ladina amanu va amilus solihati kanat lahum jannatul firdavsi nuzula. Albatta iymon keltirgan va ezgu ishlarni qilgan zotlar uchun Firdavs bog'lari manzil bo'lur. Ikkinchisi Adn. Jannatning ikkinchi ati Adn. Vatan tutmoq. Astagfirullah. Jannatu adni yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar lahum fiha ma yasha'una kadhalika yajzi Allahu al-muttaqin. Islab qolamiz. Birinchisi Firdavs, ikkinchisi Adn. Ular ostidan anhorlar oqib turadigan mangu jannatlarga kirurki, ular uchun u yerda xohlagan narsalari bordir. Taqvodorlarni Alloh taolo mana shunday mukofotlaydi. Firdavs Adn. Uchinchisi Na'im, huzur halovat. Astagfirullah. Inna lil muttaqina 'inda robbihim jannatin na'im. Albatta taqvodorlar uchun Parvardigorlari huzurida ne'mat bog'lari bordir. Firdavs, Adn, Na'im. To'rtinchisi Xuld, mangulik. Astagfirullah. Qul azalika khayrun am jannatul khuldi allati wu'ida al muttaqun. Kanat lahum jazaan va masira. Ey Muhammad alayhisalom, ularga ayting. Shu dozaq yaxshiroqmi yoki taqvodorlarga va'da qilingan mangulik jannatimi? Ular uchun mukofot natija bo'lar edi. Firdavs, Adn, Na'im, Xuld. 5-inchisi Ma'va, tekis joy. Astagfirullah. Amma alladhina amanu wa amilus solihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Iymon keltirgan va solih amallarni qilgan zotlar uchun qilgan amallari sababli jannat maskanlari manzul bo'lar. Firdavs, Adn, Xuld, Ma'wa. 6-inchisi Darus Salom, omonlik diyori. Astagfirullah. Lahum darus salami inda robbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Ular uchun Parvardigorlari huzurida darus salom, tinchlik diyori, ya'ni jannat bordir. U zot Alloh qilib o'tgan yaxshi amallari sababli ularning do'stidir. Firdavs, Adn, Na'im, Ma'va, Xuld, darus salom. Mahallada qaysini so'sak ham, shu bittasi kirib qolsa bo'ldi dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, jannatilarni birini martabasi bilan ikkinchi martabasining o'rtasida osmon bilan yerchalik masofa bor. Pastda turganlar tevadagilarning maqom martabasini ko'radi. Shu ko'rib turib havas qiladi. Lekin yeta olmaydi uyga. Nima sababli? Amallarning ozligi sababli. Amallarning ozligi sababli. 7-inchisi Darul Muqoma, turar joy. Astagfirullah. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
uzat bizlerini öz fazli ile bir turar joyga joylaştırdı ki o yerde bizge çarçak yetmez, horg'inlik ham yetmez. Mana buradalar cennetini bazılarının mana atları. Kaysınısı bu seyem meyliydi. Şu ötüp kasek bolduydu. Abu Bakr Siddiq raziyallahu anhu triligide cenneti başaratını eşitken peygamberlerden keyingi en yakşı insan deyilgen Siddiq raziyallahu anhu kıyamattan İsa'lıman ötüp, tarazıdan ötüp, Sırat köprüden ötüp, adamlar da aldı bir yerden kutulup, cennetini astanasından 10 ayağımın ahlap kirip, bitti ayağı taşkarıda çap ayağı, bitti ayağı içkarıda. Turarken ben Allah'ın makreden korkamam. İkinci ayağı kirmedi mi hala? Allah'ın makreden korkamam. Çünkü Allah bitti makre kılıp çıkarıvarışı mümkün değildi. Bamasam Rasulullah'ın en yakın sahabası, Rasulullah hiç kimse teyin kılmadı bu sahabasını. Şu kişi havatıralı yaptı, bitti ayağı cennette dururken de. Ha biz buradalar, kuttu iki ayağımız bile cennette dururken de hatıracağımız. Allah'ı makreden, Allah'ı fitnesinden amanda bulamıyor muyuz buradalar? Hakkımız yok bize. İmam Ahmed ibn Hanbel vefat etken de oğlu oturadı aldı da, Abdullah. Bir kuşudan ketadı İmam Ahmed, bir özgü keladı. Anca yatadı da özgü keladı da, hali yok, hali yok dedi. Yani kuşudan ketadı. Yine az gün oturup özgü keladı, yok hali, yok hali yok de özgüden ketadı yani. Yani özgü kegende oğlu ne mi diyapsız da? Ne mi diyapsız? Hali yok diyapsız, hali yok diyapsız. E balam, bilmeyapsam ne mol ekkanını? Yo bilmeyap ben dedi. O uydu bürçekide iblis durupti şeytan. Bilasizlar İmam Ahmed'in üstünde kanaka fitneler boyan. Barmağını işlep durupti iblis. Ha Ahmed, kutulup gettin ya. Kutulup gettin ya. Yani şunca tuzak koydum, şunca azablarga koydum, şunca fitnelerge saldım. Hakta durup, kutulup gettin ya beni fitnemden. Diyken de ayet yapman yok, hala yok. Hala canım. Tanamda turup da mı? Ruhum tanamda turup da mı? Hali fitneden amanda masman diye yaptı. Makul mu? Çünkü buradalar her günü biz bana şu narsanı ismimizden çıkarmasligimiz gerek. Dünya fitnesi, ayollar fitnesi, mansap fitnesi. Koyun ki fitne toluyor atıptı. Allah özü panah versin. Cennetilerin hursançiliği, kuançı hala cennetke kirmesinden avval başlanadı. Cennetin hidi 550 masafadan keptir edigenler Resulullah. Hidini hidegen de mazak ilişti, kursan buluştu başlaydı. Şimdi cennetke kirişke izin verilgenden keyin hammaları kursançılığından entikip onge yakınlaşadı. Cennet yeşilere hem körünüp onge yakınlaşken sarı kursançılığı ziyade bolu boradı. Cennet yeşilere açık durgen boladı. Bana cennetin korukçuları onlar yakarıp sizlerge salamlar bulsun. Hoş geldiniz. Unga mangu qoluvchi bo'lgan holingizda kiring deya olqishlar bilan kutib oladilar. Astagfirullah. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila al-jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Zumar surasi. Parvardigorlaridan qo'rqqan taqvoli zotlar ham guruh-guruh holda jannatga boshlab borilur. Haydab boriladi, haydab borishadi. To qachoniki ular uning darvozalari ochilgan holda ekanligida yetib kelganlarida ochiq turibdi. Va uning qo'riqchilari sizlarga salom, xush keldingiz. Bas unga mangu qoluvchi bo'lgan holingizda kiringiz deganlarida ular behad shodlanadilar. Mana endi cennetga kirishganidan keyin ko'zi ko'rmagan, quloqi eshitmagan, sanab adog'iga yetib bo'lmaydigan ulug' ne'matlar ato qilinadi. Ana shu cennetga kirayotgan paytimizda bizga beriladigan birinchi ne'mat bilasizlarmi nima? Astagfirullah, ya ibadi, la xawfun alaykumul yawma va la antum tahzanun allazina amanu bi ayatina va kanu muslimin. U kunda taqvo ahliga aytiladi. Ey bandalarım, bugün sizlerge havf yoktur. Ve sizler asla gam çekmeysiz. Sizler dünyada ayetlerimizge iman keltirgen ve Müslüman bulgansız. Cennetke kirekken de udhuluha bisalamin aminin ayeti var. Unga salamet ve hatırcan kirasılar. Tinç bulasılar, sağ bulasılar. Cennetke kirekken de sizge ayetini adıyan birinci nasıl? Tinç bulasın.
xavotiring bo'lmaydi, qo'rquving bo'lmaydi, g'aming bo'lmaydi. Bo'ldi, tugadi. U g'am, tashvish, taklifot xolisi bu yog'ida. Astagfirullah. Udkhulul jannata antum va azvojukum tuhbarun. O'zingiz ham, xotinlaringiz ham mamnunlik hollaringizda jannatga kiringiz. Ha, keni ham yoningizda bo'ladi. Unda qana bo'ladi domla xurayinlar bilan? U xotin turgan bo'lsa, u xurayin bo'lsa qana bo'ladi? Birodar, siz bu dunyodagi 55-56 kallangiz bilan u yerdagi narsani tushunaman deb harakat qilmang. Siz qanaqa tasavvur qilmang bir muammoni. Alloh taolo uni hal qilib qo'ygan bo'ladi. U xurdi ko'rmaydi ayolingiz. Jannatda birodarlar ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, insonda aqli bovar qilmaydigan ne'matlar bor deyildi. Ha, eshitdik-ku, xurda eshitdik. Anhorda may oqadi, anhorda sharob oqadi, anhorda sut oqadi, asal oqadi dedi. Jannati banda bir qush uchib ketayotganda yeyishlikni xohlasa, bittilik olib ketib pishib tushadi, yarmi qo'g'irilib, yarmi qaynatib pishirilgan, yarmi dudlangan. Haligindan xohlagancha yegandan keyin qush bo'lib uchib ketadi. Eshitdik-ku. Nimaga hadisda quloq eshitmagan deb aytilinyapti desa, birodarlar, u jannatdagi ne'matning haqiqatini borganda ko'ramiz. Payg'ambarimizning u ta'riflari siz bilan biz tasavvur qiladigan so'zlar bilangina bo'ldi. Men hali yosh bolani misolini aytaman. Termizga qaynoq choy yo'malib ketayotgan bolangizga kuyasan demaysiz. Qayt, joning og'riydi demaysiz. Nima deysiz? Papa. Papa deysiz. Chunki u bola shu papani tushunadi. O'shuning uchun papa deysiz. Lillahil masalul a'la. Payg'ambarimizning u ta'riflari siz bilan biz tasavvur qiladigan so'zlar bilangina bo'ldi. Lekin borganda ko'ramiz, biz o'ylagandan boshqacha bo'ladi u yerda. Astagfirullah. Yutofu alayhim bi sihafin min zahabin va akwabin va fiha ma tashtahihi al-anfusu va taladzu al-ayun va antum fiha khalidun. وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ Ularga oltin laganlarda taomlar va qadahlarda sharoblar aylantirilur. U joyda ko'ngillar tilaydigan va ko'zlar lazzatlanadigan barcha narsa bordir. Sizlar u joyda mangu qolursiz. Qilib o'tgan amallaringiz uchun sizlarga meros qilib berilgan jannat mana shudur. Qilgan ishingizga yarasha deyapti baribir. Yo, birodar, jannatga kirishingiz Alloh rahmati bilan bo'ldi. Darajangiz amalga yarasha bo'ldi. Va e'tibor bergan bo'lsanglar, meros qilib berilgan jannat mana shu deyilyapti. Meros nima u? Kimdandir sizga qolgan narsa. Endi siz jannatga kirganingizda, o'zingiz jannatingizga kirmadingizmi? Birodan qolganmi? Ha, birodan qolgan. Alloh azza va jalla Odam alayhisalomga dedi: "Ey Odam, farzandlaringdan jahannam haqqini ajratib qo'y. Do'zax haqqini ajratib qo'y. Parvardigor, meni farzandlarimdan do'zax haqqi nima u deganida, mingta farzandingdan 999tasi do'zaxda, bittasi jannatda bo'ladi" dedi. Bu hadislarni eshitib turib, yuragingiz orqaga tortib ketadi. Qo'rquvingiz ziyoda bo'ladi. Bir hadisni o'qiysiz, ko'ningiz cho'kib, bo'yningiz qisilib ketadi. Yana bir hadisni o'qiysiz, ko'ningiz ko'tariladi. Mo'min mana shunday yashash kerak. Allohning rahmatidan umidi bo'ladi. Allohning azobidan qo'rquvi bo'ladi. Xuddi qushning ikkita qanoti bo'lgandek, qo'rquv va umid bo'ladi, mo'min to'g'ri ketadi. Agar faqatgina Allohning rahmat haqidagi narsalar aytilinaversa, bandalar amalga beparvo bo'lib qoladi. Demak, boyagi 1000 ta odamda jannatda joy bor edi. Shundan 999tasi do'zaxga ketdimi? Endi boyagi bitta qolgan baxtli, jannatli mo'min bandaga boyagi 999tani yeri beriladi. Akalar, har bitta odamni bizni tilda aytamiz, jannatda ham uchastkasi bor, do'zaxda ham uchastkasi bor. Alloh taolo odil zot. Ikkala tomondan unga joy ajratib qo'ygan. Dunyoda iymon keltirishi, solih amalni qilishi bilan jannatdagi joyini haq qilib, do'zaxdagi joyini bekor qiladi. Endi dunyoda kufroni ne'mat qilsa, kofir bo'ladigan bo'lsa, jannatdagi joyini bekor qilib, do'zoxdagi joyini haqqi oladi. O'shuning uchun aytayapti. Uristumuha sizlarga meros qilib berildi. Bitta odam 1000 ta odamni joyini egallaydi. Umar ibn Xattob aytar ekan,
Agar yeryüzdagi hamma odamlar do'zaxga kirib, bittasi jannatga kiradi desa, o'sha bitta menmikanman deb orzu qilaman deydi. Endi 1000 ta odamdan 999-tasi jannatga kirib, bittasi do'zaxga kiradi desa, o'sha bitta odam men bo'lib qolmasmikanman deb qo'rqaman deydi. Kim? Kim? Umar odil. Agar mendan keyin nabiy bo'lganida deyapti Rasululloh, Umar bo'ladi deganlar. Nabiy bo'lmaydi payg'ambarimizdan keyin. Shu odam xavotir olgan shunchalik. Ha biz ozgina bir ihson qilib qo'ydik, bir qandaydir bir ko'zga ko'rinadigan yaxshilik qilib qo'ydik, bo'ldi, uje biz nimamiz? Ya u uje jannat sotib qo'ydi, bitta masjid qurib qo'ydi, bitta o'zichi. Gap yo'q uni. Mashinchi yetimni boqonini boqib qo'ydi. Qayoqdan bilasan Alloh qabul qildimikin sendan? Shuning uchun biz hech kimni jannatni ham deya olmaymiz. Hech kimni? Endi jannatlarga kirish Alloh taolaning fazli marhamati bilan bo'lsa, do'zaxga kirish Allohning adolati bilan bo'ladi. Alloh qiyomatda bizga adolat bilan hukm qilmasin. Alloh taolo bizga fazli bilan hukm qilsin. Agar adolati bilan hukm qilsa, hech kim jannatga kirmaydi. Yuqorida aytib o'tdik. Bu bayt yaxshilarga Alloh taoloning fazli marhamatiga erishishlarga ko'ra ne'mat darajalari bor. Kofirlarga esa u zotning adolatiga muvofiq tobora azoblarga sho'ng'ish bor ma'nosidadir. Kofirlarning azoblarga sho'ng'ishlari haqida Qur'onda xabar berilgan. Astag'du billah. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar va lan tajid lahum nasira. Nisa surasi. Albatta munofiqlar do'zaxning eng tubida bo'lurlar. Ularga o'shanda biror yordamchi topmassiz. Munofiqlar kofirlardan ham pastda bo'ladi. Mushriklardan ham pastda bo'ladi. Majusiylardan ham pastda bo'ladi. Dahriylardan ham pastda bo'ladi. Eng tagida jahannamda munofiqlar bo'ladi. Do'zaxning nomlari. Qur'on Karimda birodarlar do'zaxning nomlari quyidagicha bayon qilingan. Birinchisi jahannam. Abadiy jazo diyori. Astagfirullah. إِنَّ الَّذِينَ فَتَنُوا الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا فَلَهُمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقِ Albatta mu'min va mu'minalarni fitnaga solib, so'ngra tavba qilmagan kimsalarga jahannam azobi va ular uchun o't azobi bordir. Demak, jahannam. Ikkinchisi, lazo. Kuchli alanga degani. Astag'u billah, kalla innaha lazo. Nazza'atan lishawa. Yo'q. Axir u shunday do'zaxdirki, terilarni sidirib oluvchidir. Ma'orij surasi. Uchinchisi, xutoma. Sindiruvchi, vayron qiluvchi, xutoma. Kalla la yunbadanna fil xutoma. Yo'q. Qasamki, albatta u xutomaga tashlanur. To'rtinchisi, sa'ir. O'ta qizigan, jahannamning yana bitta nomi sa'ir. Astag'u billah. Inna shaytona lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Albatta shayton sizlarga dushmandir. Bas uni dushman tutingiz. U o'z firqasini, ya'ni o'ziga ergashganlarni sa'ir ahli bo'lishiga da'vat qilur. 5-inchisi saqor. Qattiq kuydirib jizg'anak qiluvchi. Astag'u billah. Sa'uslihi saqor. Yaqinda men uni saqarda, ya'ni jahannamda kuydirajakman. 6-inchisi jahim. Jahim o'ta issiq olov. Va innal fujjara lafi jahim. Fojirlar, kofirlar esa do'zoxdadirlar. 7-inchi nomi haviya. Qattiq qizigan o't. Fa ummuhu haviya va ma adroka ma hiya narun hamiya. Bas uning onasi xoviyadir. U xoviyaning qanday ekanini sizga nima bildirdi? U qattiq qizigan o'tdir. Nima birodarlar? Yaxshiga mukofot, yomonga jazo beriladigan qiyomat kunida mana iymon keltirishdan, mana shu kunga iymon keltirishdan takabburlik qilganlarning boradigan oqibatlari mana shu bo'ladi. Qiyomat kunini borligi iymon keltirgan odam har bitta ishiga so'roq bo'ladi, mukofot jazo bo'ladi deb ishonadi. Shuning uchun bu odamning qorovuli o'zini qalbida bo'ladi. Unga kamera nablyudenani keragi yo'q. U Allohdan qo'rqib yashaydi.
Kıyametni katta alomatlari ham birodarlar sodir bo'lganidan keyin Alloh taologa ma'lum bo'lgan bir kunda qiyomat kuni boshlanadi. Dajjal chiqdi, Dabba chiqdi, Ya'juj Ma'juj, Iso alayhisalom kun teskarisidan chiqdi, kalimaga odam qolmadi. Mana qiyomatning katta alomatlari ham bo'lib bitdi. Mana endi qiyomat kuni bo'ladi. Agar qiyomatning voqei bo'lishi haqidagi xabarlarga qaraydigan bo'lsak, ular quyidagi tartibda bo'lishi ma'lum bo'ladi. Birinchisi, Isrofil alayhisalom Allohning amri bilan surga puflaydi. Puflaganidan keyin yer osmonlar o'zgarib ketadi. Astagfirullah. Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawat va barazu lillahil wahidil qahhar. Bu yer boshqa yerga va osmonlar o'zga osmonlarga almashtiriladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va g'olib Allohga ro'baro bo'ladigan kun. Almashadi ham yo'q. Alloh azza va jalla Isrofil alayhisalomga shu vazifani bergan. Hadislarda keladi, og'ziga qo'yib turadi surni, ko'zi Allohning hukmi kelishiga bir muntazir bo'lib turadi. Alloh tomonidan kelganda puydaydi, butun mahluqot, butun jonivorlar hammasi halok bo'ladi. Ikkinchisi, ma'lum vaqtdan so'ng Alloh taolo Isrofil alayhisalomni tiriltirib, surga ikkinchi marta puflashlikka buyuradi. Isrofil alayhisalom ikkinchi marta puflaganidan keyin hamma o'liklarni Alloh azza va jalla tiriltiradi. Bu kunda insonlar dunyoda qanday bo'lishgan bo'lsa, yana o'shunday holatga qaytishadi. So'ngra Alloh taolo insonlarni qabrlardan chiqishiga amr qiladi. Qabrlardan shoshilib chiqqan musulmon va kofir, munofiq hammasi qiyomatda qoyim bo'lganligini biladi. Endi qabrdan chiqqanda munofiqlar bilan kofirlar, birodarlar hasrat nadomat bilan holimizga voy deb yuborishadi. Astagfirullah. Qolu ya vaylana man ba'sana min marqadina hada ma va'ada ar-rahman va sadaqal mursalun. Ular holimizga voy. Kim bizlarni uxlayotgan joyimizdan uyg'otdi deganlarida ularga aytiladiki, mana shu Rahmon va'da qilgan va payg'ambarlar so'zlagan rost narsa qiyomatdir. So'ngra Alloh taolaning amriga muvofiq farishtalar hamma haloyiqni, taqvolisini ham, osiyisini ham o'zlariga xos holatlarda hukmlarni kutib turishadigan mavqif deb ataladigan joyga haydaydilar. Hamma to'planadi bir yerga. Bu yer birodarlar, yumaloq bo'lmaydi u kunda. Hadislarda kelishicha xuddi likopti singari tekkiz bo'ladi. Hech qanday soya bo'lmaydi u kunda. Hammani bir yerga Alloh taolo to'playdi. Astagfirullah. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda va nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Taqvodorlarni Rahmon huzuriga mehmon hay'ati etib to'plagan kunimizda jinoyatchilarni jahannamga chanqoq hollarida haydaymiz. Taqvodorlar Alloh subhanahu va taoloni xuddi mehmonidek to'plab oboriladi. Ammo osiy kofirlar esa jahannamga oboriladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam insonlar qiyomat kunida yalang'och, yalang oyoq, xatna qilinmagan hollarida to'planadi dedilar. Shunda oshonamiz roziyallohu anha, ya Rasululloh, erkak ayol bir yerda bo'lsa, birini avratiga ikkinchisini ko'zi tushmaydimi dedilar. Shunda Rasululloh aytdilar, ey Oysha, ish ba'zilari ba'zilarga qarashdan shiddatliroq bo'ladi-da dedilar. Imom Muslim rivoyat. Ya'ni yonida kim ketayotganini ko'rmaydi. U ayol erkak avrat emas, dahshatli qattiqligidan yonida biroq ketayotganligini ko'rmaydi. Chunki bu kun insonlarning aqllarini oladigan, homiladorlar homilasini tashlab yuboradigan, aqllar uchadigan kun. To'rtinchisi, qiyomat kuni bo'ladigan voqealarning to'rtinchisi mavqifda haloyiq og'ir holatlarni boshdan kechirib turadi. Hamma tik turgan holda, yalang'och holatda Robbilardan hukmni, buyrug'ini kutib turishadi. Shu holatda ularning ustiga quyosh juda ham past qilib olib kelib qo'yiladi. Bir mil balandlik olib kelib qo'yiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Miqdod ibn Aswad aytadi. Men Rasulullohning shunday deganlarini eshitganman. Qiyomat kunida quyosh haloyiqqa yaqinlashtiriladi. Hatto ularga bir mil miqdorda bo'lib qoladi. Sulaymon nomir aytadiki, Allohga qasamki, mildan yerning masofasini mi,
Ya o bilan közge sürme koyuladigan kalemini mi nimani tayinlay qilganligini bilmayman. Yani şu bir pas olib kelib qo'yiladi. Shunda Rasululloh aytadilar, insonlar amalları miqdorida terga botib ketadilar. Ulardan bazıları topuqlarigacha ter ichida bo'ladi, bazıları tizzalarigacha, bazıları bellarigacha, bazıları esa ter mutlaqo ularni jilolab qo'yadi. Dedilar Rasululloh qo'llari bilan og'ziga ishora qildilar. 3 günü turuşumuz var. 3 günge barışımız hak. O gününü barılığı iman keltirgenem öşüge baradı, inkar kıyanem. Faras kılıylar, şöyde oturgenlerden bir antası, 100 yılı burun var mıydı? Bana şu yeryüzü de. Yok ha? Yeni şöyde oturgenlerde bir antası 100 yıldan ki kamide yeryüzü de. 3 gün hak. 3 gün anık durupdı. Ana şunday soya bo'lmaydigan kunda Alloh azza va jalla bandalarni mana shunday bir holatlarga solib qo'yadi. Endi qiyomat kunida hisob-kitob boshlanishini kutib turar ekan odamlar dunyoda qilgan gunohlariga yarasha, qilgan yomon amallariga yarasha o'zlarining terlariga botib turadi. Kimdir topig'igacha, tizzasigacha, kimdir umuman ko'milib turadi o'zini teriga. Hamma odamlar bir yerda tursa yer likopda tekis bo'lsa, qana qilib biri topig'igacha bo'lgan teri, ikkinchisi og'zigacha bo'ladi degan savol keladi kallaga. Birodar, payg'ambarimiz shunaqa bo'ladi dedilarmi? Bo'ldi, ishonib qo'yavering. Qabul qilib qo'yavering. Bu 55-57 kallangizni u oxiratda ishlariga yetadi hammasini idrok qiladi deb o'ylamang. Avora qilmang. Qabrga yotganda ko'z yetadiguncha masofa katta etilib qo'yadi dedi. Qabr keng qilib qo'yiladi. Kelib gürzü bilan boshiga bururadi deyapti. Gürzüsini qana qilib ko'taradi. Voy, sen bu dunyoyini lapotkasi bilan oxiratdagi g'oratni chopaman dema. Rasululloh aytdilarmi? Qabul qilamiz, shunday bo'ladi. Shunday bo'ladi. Endi boyagi odamlarning terlari har xil bo'lishini qanday tushunish mumkin desa, ulamolar aytishadiki, birinchidan Alloh taolo har bir insonning qadami ostidagi yerni uning yaxshi yo yomon amaliga yarasha baland past qilib qo'yadi. Shuning uchun har kimning balandligi, pastligi har xil bo'ladi. Ikkinchi berilgan ta'rif, ikkinchi so'z, Alloh taolo insonlarni amallarga mos holatda guruh-guruh qilib to'playdi. Ba'zi guruhdagilar topiqlarigacha ter botib turganda, ba'zilar bellarigacha bo'ladi, ba'zilari chuqurroq. Xo'p, qanaqa bo'lganda ham biz iymon keltiramiz. Banda o'zidan chiqqan teriga cho'kib turadi. Bu Imom Muslimdan keltirilgan hadis edi. Tamam, bo'ldi. Ana shunday bir soyasiz, issiq, mashaqqatli kunda Alloh subhanahu va taolo 7 toifani o'zining soyasida, arshining soyasida, rahmatining soyasida saqlaydi. U mana shunday bir marhamatga sazovor bo'lgan baxtli insonlar kimlar? U 7 xil inson qanaqa inson? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: Sab'atun yudilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. 7 nafarni Alloh azza va jalla o'zining soyasidan boshqa soya bo'lmaydigan kunda soyalantiradi. Kim? Istaylik mana shu 7 ta toifadan birontasiga biz to'g'ri kelib qolamizmi? Birinchisi imamun adil, odil imom, ya'ni odil boshliq, odil rahbar. Rahbar agar adolatli bo'lmaydigan bo'lsa, qiyomatda holiga voy bo'ladi. İkincisi, وَشَابٌ نَشَا فِي اِبَادَةِ رَبِّهِ Rabbisinin ibadatı da bolup uluğagen yigit. Yaş yigit ki, günah masiyatke kirmegen, ülgümegen kirip. Yaşlıgiden ibadatke kirgen. Tırnağına katışı ibadat bilen bolu yaptı. Günah masiyat bilenmez. Kengisi, وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ فِي الْمَسَاجِدِ Kalbi mescidlerge bağlangan adam. Avalan bar mescidke namaz okuydu. Şüpürüp tozalaydı. Mescitte obodonchiligi hissasini qo'shadi. Qalbi masjidga bog'langan odam. Keyingisi, Orajulani tahabba filla ijtama alayhi va tafarraqa alayhi. İkkita odamki Allohning muhabbatini ustida jamlangan. Jamlanishi ham Alloh uchun, ajralishi ham Alloh uchun. Bitta shunaqa do'stingiz bormi? Alloh uchun do'st bo'lgansiz u bilan. Qarindoshingiz emas, qo'shningiz emas, birga katta bo'lmagansiz. Unga sizdan hech qanday bir foyda yo'q,
Allah için. Mana şular ham soyada turadigan odamlardan. Wa rajulun talabathu imra'atun zatu mansabin va jamalin faqala inni ahafulloh. Va bir shunday kishiki Allohning arshining soyasida turadi. Nasl-nasabli, mansabli, go'zal bir ayol zinoga taklif qilgan paytda men Allohdan qo'rqaman deya olgan kishi. Chunki Allohning arshining soyasida turadigan darajadagi maqom ekanmi, qiyin ekan bu. Sizdan faqat rozilik bor xolos. Hamma sharoit muhayyo. Sizdan faqat rozilik bo'lsa bo'ldi. Bu Yusuf alayhissalom qissasini bilamiz mana. Eshiklarni yopib haytalak deganida ma'adalloh, Alloh saqlasin, Allohdan qo'rqaman men dedi. Keyingisi Varajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Bu keyingi odam Allohning yo'lida infoq ihson qilgan odamki o'ng qo'li bergan sadaqasini chop qo'liga ham bildirmaydigan odam. İhsonni maxfiy qiladigan odam. Va oxirgisi varajulun zakaralloha holiyan fafadat ayna. Ya'ni shunday bir kishiki yolg'iz qolgan paytda Alloh subhanahu va taoloni zikr qilib ko'zlaridan yosh oqqan inson. Mana shu 7 ta odam hech qanday soya bo'lmagan kunda Alloh taoloning rahmatida, Alloh azza va jallaning soyasida, arshining soyasida turadi. Mana shu arshining soyasi deganda Ibn Dinor aytadi, bu hadisdagi soyaning ma'nosi karomatdir degan. Ya'ni mazkur 7 toifa Alloh taoloning izzat ikromida bo'ladi ma'nosida tushuniladi. Yana ba'zilar hamma soyalar Allohning mulki. O'sha kunda Alloh ularni soyalantiradi. Jannatining soyasi bilan soyalantiradimi yo boshqa soya bilanmi, uni o'zi biladi deb aytishadi. Yana bu hadisdagi soyani Alloh taologa izofa qilinishi mulk ma'nosidagi izofa deb ham aytishgan. Mana odamlar mana shunday bir holatda haloyiqlar mavqifda qilinib turganlarida Alloh taolo ularni tezroq mana shu mashaqqatdan chiqarishi, tezroq hukm chiqarishligiga xaris bo'lishadi. İzin berishligi uchun payg'ambarlarni shafoatchilikka shafoatchilik qilishiga o'tib boradilar. Odam alayhisalomga boradi. Odam alayhisalom qabul qilmaydi. Nuhga boringlar deydi. Nuh alayhisalomga boradi, qabul qilmaydi. Musoga boringlar deydi. Ibrohimga boringlar, Iso alayhisalomga boringlar. Oxiri Muhammad alayhisalomga kelganida Muhammad sallallohu alayhi vasallam Robbisi subhanahu va taolodan shafoat qilib odamlarni hisob kitob qilishligini so'raydi. Shunday qilib hisob kitob boshlanadi. Hisob kitobdan oldin bandalarning qo'llariga kitoblar beriladi. U qanaqa kitob? Dunyoda qilib o'tgan ishlarini yozilgan, bitilgan hisoboti. Tafsilotlar juda ko'p. Biz umumiy suratda aytib qo'yapmiz, lekin boyaga aytganimizdek, avvalgi darslarimizdan olib eshitsanglar bo'ladi. O kitoblar kimgadir oldi tomonidan, o'ng qo'lidan beriladi. Kimgadir orqa tomonidan, chap qo'ldan beriladi. Lekin kitob albatta beriladi. Albatta beriladi. Undan tashqari yana ochiq kitob ham chiqariladi. Va bu ochiq kitobda qilingan barcha amallar aniq qilib yozib qo'yilgan bo'ladi. So'ngra unga kitobini olgan odamga kitobingni o'qi, o'zingga qarshi o'zing yetarli hisobchisan deyiladi. Qur'onda xabari bor buni. Astagfirullah. Va kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi va nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqro kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Biz har bir insonning amalini bo'yniga ilib qo'ygandirmiz. Qiyomat kunida unga ochiq holda uchratadigan kitobni, nomayi amalni chiqarib berarmiz. Unga aytilur: "Kitobingni o'qi. Bugun o'z shaxsing o'zingga qarshi yetarli hisobchidir." Odamlardan bekitib qilgan gunohlar bor. Hech kim ko'rmagan, hech kim bilmagan, uddasidan chiqqansiz, hech kimga bildirmagansiz, maxfiy bo'lgan. Ammo shu gunohni shu a'zolar bilan qilganmisiz? Al-yamma naxtimu ala afwahihim. Biz u kunda og'izlarini muhrlaymiz, qo'l oyoqlarini gapirtiramiz, qilgan ishlariga guvohlik beradi deydi. Mana shu a'zolarimiz guvohlik beradi biz zararimizga qilgan gunohimizni. So'ngra bandalarni mana shu dunyoda qilgan savob va gunoh ishlariga birma-bir hisob kitob qilinadi.
Hisob kitob qilishda ham Alloh taoloning marhamati bo'ladi mu'minlarga. Qilingan savob amallar ko'paytirib yoziladi. Ammo gunohlar boricha o'lchanadi. Hech kim jannatga qilgan amali bilan kira olmaydi birodarlar. Rasululloh shu so'zni aytganlarida "Vala anta ya Rasululloh, sizni ham amalingiz jannatga kirib ketishligingizga kifoya qilmaydimi?" deganlar deyshganida "Vala ana" deganlar. "Meni ham amalim jannatga kirishlikka kifoya qilmaydi, illa an yataghammadani Alloh bi rahmatihi." Faqat Alloh meni rahmati bilan o'rab olganda kiraman deganlar. Astagfirullah. "Man ja'a bil hasanati falahu khayrun minha." وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى الَّذِينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Alloh bizga adolat qilmasin qiyomat kunida. Alloh bu dunyoda ham adolat qilmasin bizga. Adolat qilish nima? Siz nimaga loyiq bo'lsangiz, shuni berish adolat. Siz nimaga loyiq bo'lsangiz, shuni bersa adolat bo'ladi. Biz nimaga loyiq bo'lsak, Alloh uni bersa biz qirilib ketamiz yer yuzida. Allohning fazli bilan yuramiz birodarlar. Kim savobli amal bilan kelsa, bas uning uchun undan da yaxshiroq mukofot bo'lar. Kim gunoh bilan kelsa, bas gunohlarni qilgan kimsalar faqat o'zlari qilgan qilmishlari barobaridagina jazolanurlar. Allohning marhamatini ko'ring. Bitta qilgan yaxshiligingizni 10 tadan 700 tagacha ko'paytirib yozadi, lekin gunohingizni bitta gunohni bitta deb yozadi. Agar adolat qilganida bitta gunohni bitta deb yozgandek, bitta savobdan bitta deb yozish kerak edi. Agar adolat qilsa, bitta savobni 700 ta yozgandaqa, gunohni ham 700 ta yozish kerak edi. Demak, Alloh bizga adolat qilmas ekan, Alloh bizga fazl ko'rsatar ekan. Qiyomat kuni bo'ladigan ishlarning keyingisi, hisob kitob tugagandan keyin hamma odamlar ana shu qilib o'tgan amallarni o'lchaydigan taroziga ro'baro bo'ladilar. Bu tarozini payg'ambarimiz ikkita pallasi bo'lishini aytganlar. Bittasiga savob, bittasiga gunoh. Kayfiyati Alloh biladi. Borganda ko'ramiz. Borganda albatta ko'ramiz birodarlar. Uni borligi ishondingizmi, ishonmadingizmi ko'rasiz. Bu haqida Alloh taolo Qur'onda aytadi. Istadi billah. Va nadaul mawazinal qist li yawmil qiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Biz qiyomat kuni uchun adolatli tarozilar qo'yurmiz. Bas biror jonga zarracha zulm qilinmas. Agar xantal urug'idek bo'lsa ham qilgan yaxshi yomon amali, o'shani keltirurmiz, biz o'zimiz yetarli hisob kitob qiluvchidirmiz. Qiyomat kuni bo'ladigan amallarning keyingisi. Qiyomat kunida bo'ladigan ishlarning keyingisi, tarozidan o'tdi odamlar, endi Sirot ko'prigidan o'tishligi kerak. Sirot do'zax ustiga qo'yilgan ingichka ko'prik bo'ladi. Undan odamlar dunyoda qilgan savobli amallari yarasha o'tishadi. Kimdir chaqmoq urgandek o'tib ketadi tezlik bilan. Kimdir shamol eskandek o'tib ketadi. Kimdir uchqur otni mingandek o'tib ketadi. Kimdir amallarini susliga qarab turib o'malagandek o'tadi, lekin pastda jahannam bo'ladi. Ammo o'ta olmaydiganlar, gunoh ko'p bo'lganlar to'kilib jahannamga tushadi. Bu haqida hadisda aytilgan, payg'ambarimiz aytadilar. Alloh taboraka va taolo insonlarni jamlaydi. Mu'minlar jannatga yaqin joyda turadilar. Ular Odam alayhissalom yoniga kelishadi va "Ey otamiz, bizlarga jannatni ochishini so'rab bering" deyishadi. U "Sizlarni jannatdan otangiz Odamning xatosi chiqarmaganmidi? Men bunga ega emasman. Sizlar o'g'lim Ibrohim Halilullohning yoniga boringlar" deydi. Ibrohim Halilullohning oldiga kelishadi. Bu ulug' zot "Men bunga ega emasman. Bunday yuksak darajadagi halil bo'lmaganman. Sizlar Alloh taoloning o'zi unga mutlaq gapirgan Musoga boringlar" deydi. Ular Musoning yoniga keladilar. U "Men bunga ega emasman. Allohning kalimasi va ruhi Isoning oldiga boringlar" deydi. Iso alayhissalom "Men bunga ega emasman" deydi. Bas ular Muhammad sallallohu alayhi vasallamning huzuriga keladilar, uzot turadilar va uzotga izn beriladi. O'zi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rishligimiz bizning iymonimizning belgisi birodarlar. Biz payg'ambarimizni u zot bizdan xohlaganchalik yaxshi ko'ra olmayapmiz. Sababi tanimaymizda. Qiyomat kunida
özümü canım, özümü canım, özümü canım dedi. Peygamberlerim, ata analarımızdan, balalarımızdan. Hemme özünü canını oylayıp dururken de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem siz bilen bizi canımız yarın buladı inşallah. Peygamberimizin hadisleri var. Her bitti peygamberini dünyaya gekegen. Dünyada icabat buladıyken bitteden duası bugün. Özü peygamberlerde hemen duası icabat. Lekin bitteden dua bugün anık icabat bu. Dua kılışı icabat bugün. Nuh aleyhisselam çöktür vardı hemen. Muhammed aleyhisselatü vesselam etediler. Men mana şu duayımını kıyametge yap koydum. Ümmetimi Allah'tan sorayım ben dediler. Siz özünüzü can izgen payda isteyemezsen. At izgen, bal izgen payda isteyemeyi turgen payda. Allah Azze ve Celle peygamberimizin mana şu şefaatini, mana şu duasını sizin üstünüze hakkıladı inşallah. Çünkü yaş göreli peygamberimizi. Amanet ve karındaşlık öz haliye koyuladı. Onlar sıratın on ve çap tamamları getirip aladılar. Sizlerinin evvelgileriniz çakmak gibi ötediler. Men ata anam fida olsun. Kaysi narsa çakmak gibi ötedi dedim dedi sahaba. Resulullah ettiler. Çakmakın köz yumup açgınca kanday ötüp geçişini görmegen misin? Söngüre şamalının ötüş gibi. Söngüre kuşunun ötüş gibi. Ve amelleri yürütürüyorken kişilerinin sürdürülüş gibi ötediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sırat üstü durup Rabbi sellim sellim kutkargin kutkargin deyip duradılar. Hatta bandalarının amelleri onlarını hareketlendirip alıştan, alıp ötüşten aciz kaladı. Hatta yürüyüşü kuvvet yetmediyken fakat sürdürülüp hareketlenediyen kişi geledi. Yani dediler sıratının iki çeti de büyürülgen kimsenin tüşüge tayin kılınıp asıp koyulgen çengekiler buladı. Bas tırnalgenler yani tırnalı bozan ötüp etkenler naca tapuçular toplanıp kalgenler dozaklar dedi. Abu Hurayra'nın canı onun kolu da bulgen zatka kasam ki elbette cehennemin karı 70 küz yani 70 yıllık mesafe dediler. İmam Müslim rivayet. Kıyamet günü bulat gençlerin kengisi kafir münafıklar sırattan paskı kuleydi. Cehennemdeki abadi manzillerini egelliydi. Şimdi bazı asi imamlar hem günahları sebeple dozakı düşerdi. Lekin kalbide imanı varken onlar geçişlik izin verirlerdi. İmanı var adam dozakta abadi kalmıyordu. İmanı var adam dozakta abadi kalmıyordu. Sırattan sağ salamat ötü vagen mumullar doğru cennet kekirik bir talmıydı. Cennet deşiğini aldığı varıp türedi. Şimdi öz ara bugün aldı birdileri. Karzları, gıybetleri, tuhumatları. Çünkü o şeyden günahları buladığı bulsa Allah da onlarını birbirlerinden razı kıladı. Ulanın hammesi birbirinden razı olup, kalbede hiç kanaka yine küdürat koymazdan, öz ara samimi, mehir muhabbetli bugünden keyin, abadi rahat, farahat maskeni bugün, cennetke kirişlikke izin verildi. Abu Said al-Hudri'den, o kişi peygamberimizden rivayet kıladı. Mumunlar, dozaktan halas bulgenlerden sön, cennet ve dozak arasındaki köprükte toktatıp durdular. Ulanın bazılarından bazılarına, dünyada oralarda bulgen adaletsizlikleri kasası alıp veriladı. Kaçan yakşılansalar ve pakize bolsalar onlarca cennetke kirişke izin veriladı. Muhammed'nin canı onu koluda bulgen zatke kasam ki onların her biri cennetteki türer cayını dünyada bulgen türer cayıdan köre yakşılak topu boradigen buladı. Buhari rivayet. Cennet ahlı cennetke dozak ahlı dozakke kirip cahlaşı bulgen eden ki ölüm ap gelinedi. İbn Umar raziyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Kaçan cennet ahli cennetke, dozak ahli dozakke ötseler. Yani dozakke çıkıyor, mumlarım çıkıp boldu. Kalbide zerreçi imanı var, ahri gün mumlarım çıkıp cennetke kirip boldu. Şimdi cennetke kirip diyen şim komadı. Kaçan cennet ahli cennetke, dozak ahli dozakke ötseler, ölüm keltirildi. Hatta cennet ve dozakın ortasına koyuladı. Sonra o boğazlanadı. Soyup yuvarladı. O ölüm koçkar görünüşü de gelinledi. Sonra bir nida kılıcı. Ey cennet ahli ölüm yok. Ey dozak ahli ölüm yok diye nida kıladı. Cennet ahlinin hursançlıklarına hursançlık koşuladı. Dozak ahlinin kaygılarına kaygı koşuladı. Buhari rivayet. Şimdi kılıp hamma özünü abadi maskanını topadı. Saodatli insanlar cennetini, şakavatlı insanlar cehennemini.
Assalomu alaykum yurtdoshlar. Biz migrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.